Assalomu alaykum. Tezkor. Ukraina Rossiya muzokaralarining 4-chi raundi qachon o'tkazilishi va undagi asosiy mavzular aytildi. 4-chi raund boshlandi. Muzokaralar video konferensiya formatida tinimsiz davom etmoqda. Ishchi guruhlar faol, ko'p sonli masalalar doimiy e'tiborni talab qiladi. 14 mart dushanba kuni dastlabki natijalarni sarhisob qilish bo'yicha muzokaralar sessiyasi bo'lib o'tyapti. Muzokaralar 4-chi raund tinchlik, o't o'tishni to'xtatish, qo'shinlarni zudlik bilan olib chiqib ketish va xavfsizlik kafolatlari haqida murakkab suhbat deb yozgan u ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida. Avvalroq Rossiya prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov TASS agentligiga muzokaralar dushanba kuni video aloqa orqali davom etishini ma'lum qilgan edi.